Karantin oilaviy rishtalarimizda katta bosh og'riq bo'ldi. Ha, o'zimni yolg'iz his qilyapman. Boshim qotgan, muammoni qanday yechishni bilmayman. Pandemiya hech kimni ayab o'tirmadi. U muammolarimizdan qochishni emas, balki ularga jasorat va toqat bilan qarashni o'rgatdi. Dunyo bo'ylab uyiga qamalgan ko'plab yoshdoshlar o'z munosabatlarida sinovlarga duch keldi. Ruhshunos shifokorlarning aytishicha, natijada ko'p oilalar ularga murojaat qila boshlagan. Ko'plab psixoterapevtlarga ko'ra, ayni damda oila va munosabatlar terapiyasiga talab katta bo'lmoqda. Odamlar munosabatlarda qiynalayotganini aytishmoqda. Umuman tashqariga chiqmasdan, oila va juftlik bo'lib bir joyda ishlash yashashning katta yuki bor. Ismini o'zgartirishni so'ragan Ronitning aytishicha, u 2 yildan beri unashtirilgan ayoli bilan muammolar ichida yashamoqda. Hindistonda 23 mart kuni karantin e'lon qilindi. Mijozlarimning ko'z o'ngida bo'lganim uchun alohida uyda yashayman. U ota-onasi bilan meniki ko'chib kelishga qaror qildi. Bir-birimiz bilan bir necha kun gaplashmagan vaqtlarimiz bo'ldi. Braziliyalik Richard va Rafaelaning aytishicha, karantin ularning nikohi buzilishini tezlashtirgan. Biz keraksiz va ahamiyatsiz narsalar ustida janjallasha boshladik. Pandemiya davrida 24 soat bir uyda 2 bola va shu uy ishxona bo'lishi munosabatlarga ta'sir qildi. Ko'p narsalar o'zgardi. Ayrim davlatlardagi raqamlar karantin boshlangandan so'nggi ajralishlar soni ortayotgani ehtimolidan dalolat bermoqda. Janubiy Afrika, Saudiya Arabistoni va Indoneziya raqamlar ko'payganini ma'lum qildi, ammo global trendni to'la ko'rish uchun biroz vaqt kerak bo'ladi. Menimcha, 2020 yilda ajralishlar sonida pasayishni ko'ramiz, balki 2021 va 22 yillarda bu ko'rsatkich biroz ko'tarilishi mumkin. Keyin uzoq muddat yana tushadi. So'nggi yilda bo'lgan hodisalar ayrim yoshdoshlarni ajralish uchun mahkamaga boshlashi mumkin deb o'ylayman. Biroq rishtalarni uzganlar uchun karantin davomida taqdirga ko'nikish yana bir sinov bo'ladiganga o'xshaydi. Bordi keldi yo'q, ajralishlar ko'paymoqda. Nihoyat ajrashdik. Ha, bu hozir ko'p uchramoqda. Balki bu ham bir variantdir. Chunki yakunida ikkimiz ham baxtli bo'lishni istaymiz. Shunchaki oddiy juftlik bo'lishini xohlayman. Meni kechir. Bunday bo'lishini istamagandim. Biroq shunga qaror qilgan ekanmiz, ikkalamiz ham baxtli bo'lishimizni tilayman. Nima deding? Albatta.